25 ming? Rostdan 125 mingdan sotib yuborsizlarmi? Dvodkalarga ha. Dilboz 40 let filialimizda mana shunaqa dvoykalar keldi. Qaranglar, qanaqa zo'r. Atiga 125 mingdan hammasini skidka qo'ydik. Ranglarini mana ko'rishinglar mumkin. Qo'lida turadiganlar, agar sizlar spirsidirda, pishir kuydirda, yog' bo'ladi, choy bo'ladi, kir bo'ladi deb kiyimlarni ayayotgan bo'lsanglar, buni vobshe achinmaysizlar. O'zini qaranglar, sifati zo'r, yumshoqqina, issiqqina, paxmoqqina, qo'llari manjit, ko'rayotganinglardek, oyoqlari kilot, ayniqsa qaynaka, qaynatalar bilan turadiganlar uyalmaysizlar, hamma joylarini yopib turadi. Mana bunaqa kapishonlari bor, hovlilarni tozalagani chiqayotganinglarda yomg'ir, qor yog'sa shunday kiyib olasizlar, issiqqina turasizlar, qulog'inglar ham mishat qilmaydi, ya'ni sovqatib qolmaysizlar. Olinglar, chunki bu vaqtinchalik aksiyada tugab qolishi mumkin. Hozircha assortimentlarimiz bor, ranglari bor. Faqat tugab qolmasdan Dilboz 40 let filialiga kelinglar, o'singlar, qaynisingil, opa-singil hammaga yuborib qo'yinglar, qo'shnilarga yuborib qo'yinglar, tez-tez qilib har xil qilib olinglar. Bunaqasi boshqa bo'lmaydi. Bu sifatga bu narx vobshe bomba.